Hamaga assalomu alaykum. Qadrli do'stlar, bugun biz Andijonga kelganmiz. Polikarbonat degan mana bunaqa mahsulot bor. 2.10 ga 12 metr uzunlikgacha, juda ham chidamli. 120 gradus issiqqa chidar ekan, mana qaranglar. Quyoshni ultra binafsha nurlarini to'sib qoladigan shunaqa mustahkam narsamiz bor. Video davomida aniqroq ma'lumot berganmiz. Optim narxda xohlaganlar Toshkent bilan ham, boshqa joy bilan ham solishtirib ko'rishaversin deyshapti. Bularda aksesuarlar hatto ki tekinge şimdi komplet içinde koşup verirken. Bular videonu başladık. Hurmatli dostlar, Andijonga keldik. Sebabı polikarbonat degen mahsulot var. Bularsılar bu judayam nimasi ko'p, xaridori ko'p, optim joy tisklat. Uzunligi 12 metr, eniga 210 bo'larkan. Xohlagan rangdan bo'ladi. Ko'rib turganlar endi kazeroid islam, panik, nimaga bo'lsa ishlatsa bo'ladi. Mavlon akamiz qo'ng'iroq qilaverasiz. Aka qanaqa ranglari turlari bor? Aka buni hozir hamma rangidan bor, ayni mana shu yerda. Aha. Yodovisi bor, mokrisi bor, izmuruti bor. Deyarli hamma rangi bor, aka. Tushunarli. Zangori, ko'k, liboy rangidan bepul aksessuari bilan. Ha, aksessuarlari hamma yo'g'i bor, aka, aksessuarlari. Manaqa nakanechniklari. Nakanechniklari bo'ladi, tak bunaqa saydensilari bo'ladi, aka. Bir-biriga ulaydigan, ya'ni bir-biriga ulaydigan narsasi bor, aka. Ikkitani kiygizadigan. Hammasi optim narxdami xudo xolasa? Ha, aka, xudo xolasa hammasini optim narxda qilib beraman, aka. Buni alohida, aka, shaybasi pul turadi. Aha. Termo shaybasi bo'ladi, rezina Rossiya shayba bo'ladi. Keyin O'zbekiston shaybasi bo'ladi, aka. Bu O'zbekiston shayba, arzon shayba, aka. Buni hamma joyda bo'ladi. Mana Rossiyaniki bo'ladi, aka. Bular o'zim zavodskoy shaybalari bo'ladi. Bu suv qo'yavermaydi mustahkam ishlaydi. Na, bu shunaqa, aka. Rezinalikka. Tushunarli. Bu ustanovkaga so'rab qolsa-chi, menga ustanovkasini ham nomerini beramiz, aka. Ustalari bor, xudo xolasa. Demak, polikarbonat kerak odam siz bilan ishi bitaverar ekan, xudo xolasa. Ha, aka, telefon qilsa, inshaalloh qilib beramiz, aka. Xullas, bularda qanaqa ekan? Kvadratiga ham sotishar ekan. Misol uchun 2.10 ku, 5 metr kerak, 5 metr ham kesib berishaverar ekan. Rangini tanlab aytsalaring bo'ldi. Dastavka masalasi qanaqa bo'lyapti, mavlon aka? Dastavka qilib beramiz, aka. O'zbekiston bo'yicha hamma joyga, aka, dastavkamiz bor, aka. Tushunarli. Telefon qilsa, Telegramdan yozishsa, aka. Aha. Aytgandek qilib qilib beramiz, aka. 2 metrlik kachelalar uchun desam ham, aka, undan ham qilib bera olamiz. 2 metr ham kesib bera olamiz, aka. Kachelalarga bor, kichkina-kichkinalarimiz bor, aka. Narxi qanchadan bo'lyapti? Narxini, aka, kvadratiga qarab turib hisobini chiqarib qilib bera olamiz, aka. Sevi list olsa boshqa narx, aka. Ha, ha, ha. Butun olsa, aka, gapni ochiqini aytaman. Arzonroq beraman. 12 metr bo'lsa. Kesib beradigan bo'lsa, ozgina 5 dollar, 10 dollar qimmat bo'lib qoladi. Sababki bunaqa lahtaya bizda qolib ketadi. Qachondir kimdir oladi-da, ungacha bizda ushlanib turadi, aka, bu narsalar. Seliga butunga narxini ayta olamizmi? Butunga, aka, 230-240 dollardan qilib beramiz, aka. Rossiyaniki bor, Xitoyniki bor, O'zbekistonniki bor, aka. Bu hozir o'sha 24 kvadrat oshiq bo'ladi. 25 u 2 bo'ladi, aka, bu. O'shasi 240 dollar deyapsizmi? Da, aka, shunaqa 240 dollardan qilib beraman, aka. Ultrafioletli nurga toblangan bo'ladi. Shunaqa garantiyasi bor, aka. 10 yillik zavod tomonidan garantiya berilgan bo'ladi. Poliuretanmikan, shunaqa qo'shilgan moddasi bor, aka. Issiqligi necha gradusgacha, sovuqligi necha gradusgacha deydi? Aka, issiqligi 120 gradusdan minus 40 gradusgacha turib beradi. Turib beradi, aka. Tushunarli.